Mana mashinani menimcha hamma tanisa kerak. Internetda yulduz bo'lgan mashinalardan bittasi. Bu mashinaga bizga nima qilib berdi? Sraza aytib o'taman, buni tuningini bizga tegishli emas. Biz qilmaganmiz. Lekin mabodo kimga shunaqa tuning qilish kerak bo'lsa, qilib berish imkoniyati bor bizda, qilib bera olamiz. Ya'ni prokar tuningda. Bu mashinaga climate control qo'yib berdi. Mercedes deflektorli ramkalariga climate controlli ramkasini peredelikka qilib joyiga ustanovka qilib berdi. Boya istoriyada ko'rsatganimdek havo chiqishlari birga bir u havo chiqadi. Yopsa bo'ldi, havo chiqmaydi. Otsa birga bir o'zini zavodskoy qanaqa bo'lsa xuddi o'shunaqa havo chiqadi. Juda sifatli qilib beramiz. Mana shunaqa kimga xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol qilib beramiz. Patsetkalari o'zlarining salonlariga mos yellow dizayn bo'lgan. Ammo jo'zning nebalarini qaranglar, vashi dodami. Mana. Xullas, uzoq cho'zmayman videoni. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar, chotki qilib prokar tuning sizlarga qilib beradi. Shunaqa xizmatimiz mavjud. Hammaga rahmat, bizani kuzatishda davom etinglar.